Обзор imizda Faberlic kompaniyasini ролик для чистки одежды многоразовый. Har xil mana катушка bo'lib qoladi, sviterlar yoki kiyimlar kir bo'lib qoladi. Mushukni anaqa mushuk kim uyda boqsa, mushuklarni, hayvonlarni nimasi, pati yoki juni, har xil nimalar yopishishi mumkin kiyimga. Shunga mana ролик для чистки одежды judayam zo'r narsa. Ham kichkinacha, bu yangi, новый nimamiz, produksiyamiz va hamyonbop narxlarda и многоразовый. Buni yuvib-yuvib ishlatsa bo'ladi. Hozir men buni ochib ko'rsataman, обзор qilib. Masalan, коробка da keladi. Mana. Mana shunaqa bo'ladi. Sumkaga solib olsa ham, поездка larga ham judayam zo'r. Mana. Mana bunday ochamiz. Mana bunaqa ochilar ekan. Mana. Mana shunaqa ochiladi. Mana shunaqa paketda bo'ladi. Mana bunaqa ochiladi. Липкий plyonka. Mana bunday qilib ochiladi. И mana kiyimda har xil mana катушка larini bemalol tozalasa bo'ladi. Juda ham липкий mana. Mana, например, sviterdan mana olsa bo'ladi. Har xil nimalarini, kirlarini ketkazadi. Mana. Juda ham zo'r, kerakli narsa. Buni yuvib-yuvib ishlatiladi. Многоразовый ролик bu. Ikki mana bunday qilib yopib qo'yiladi. Yopib qo'yilgandan so'ng mana bunday olib ketsa bo'ladi. Mana bunday nima qilib. Sumkaga solib, bemalol foydalanib olib ketsa bo'ladi. Juda ham kerakli narsa, hamyonbop narxlarda. Mana bunaqa брелок qilib olsa ham bo'ladi. Mana bu yerda дата изготовления сентябрь 2025 год, 12 oy, mana срок службы si ham yozilgan. Ролик для чистки одежды mana. Juda ham zo'r mahsulot. Советовать qilaman, предлагать qilaman, juda ham zo'r.